Tushunyapsan? Tushunmay, ashula aytyapman просто. Ashulani mana bunaqa aytiladi. Yarim ko'ngil qani to'lsaydi, go'dak qalbim diydor qilsaydi, sochlari oq, xasta bo'lsa ham, orangizda onam bo'lsaydi. Aka, ashula aytganingizga man o'zim bitta zo'r ashula yozganman, aytib beray. Qani, bir eshitaylik. O'sha olibsiz qo'lingizga asbob, yarashibdi. Yarashibdi, judayam siz bob. Nima chalasiz o'zi, nima bu? Tormi? Sizniki tormi? Birinchidan, bu qo'shiqni san aytmagansan. Ikkinchidan, manga gitara.